Assalomu alaykum, Sementalchi bola kanali obunachilari va YouTube chorva ishqibozlari. Mana bugun yana sizlarga aloqaga chiqamiz. Xudo xohlasa, bugun yana bitta molimiz bor, Golshteyn molimiz. Sizlarga ko'rsatamiz, hozir обзор qilib beramiz. Bugun kunimiz 18 yanvar 2026-yil, haftani yakshanba kuni. Hammaga kun yaxshi o'tsin, hammalaring kundan yaxshi o'tsin. Telefon qilaverasizlar, aloqaga chiqaverasizlar, molimiz yoqsa. Bizni manzilimiz Farg'ona viloyati, Beshariq tumani, Hapalak degan joyda. Nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz: 99 894 11 22. Mol ma'qul kelsa, narxi ma'qul kelsa, telefon qilinglar, savdolashamiz. To'g'ri kelsa, olib borib beramiz. Molimizni ko'rsatishingiz mumkin. Mana Golshteyn molimiz. Mana uzun mollardan, zo'r, xudo xohlasa. Holatlari ham, yeb ichishlari ham, hamma joyi joyida. Mana hamma yo'q kelgan, mana dadam toshlar, to'shlarini ko'ring, to'shlarini mana. Xudo xohlasa, mana 8 oylik bo'ldi. 8 oylik bo'g'oz. Yelin bo'zi bo'lgan. 8 oylik o'tgandan balki tug'ib ham qolishi mumkin tez orada. 8,5 oylik, 8 oy emas, 8,5 oylik. Tug'adi, 10 kunlarda tug'ib qolishi mumkin. Aka, bitta bo'yini o'lchab yuboring. Xo'sh, jinda cho'chiyapti, endi begonasirayapti akalar. Xo'sh, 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 xo'sh. Xo'sh. 142, 43. Orqasini o'lchab qo'y. Xo'sh. Xo'sh. Jinda begonasirayapti endi. Ha, bo'l, 142, 143 bo'lsa, orqasi. Orqasi ham shuda. Bo'ldi. Ha, shu molimiz, mana ko'rishlar mumkin. Mana kamera to'g'rida turibdi. Yeb ishlari zo'r, sog'lom. Tishini ochib bering debdi. Tishini bitta ko'rmadik-da, tishini. Xo'sh, xo'sh. Tishi mana ikkita tish yoribdi. Mana yangi yoribdi. Bitta endi yurgizib buni, aka, bitta yetalab, chiroylab обзор qilib beraylik obunachilarga. Molimizda tutaklarini ham ko'rishlaring mumkin. To'shlarini ko'ring, oldini. Jonivor. Qo'l bog'lanishga. Birinchi qoringa bu, birinchi qoringa bo'g'oz. O'sha aytganimdek, 10 kunlarda tug'ib qolar, balki tez orada tug'ib qolar. Aloqaga chiqaverasizlar. To'g'ri kelsa, manzillarimizni aytdik. Yana qanday ma'lumot kerak? Yeb ichishi zo'r, sog'lom. Keyin kecha bitta akam aytgandek, bu aka bitta yechingda. Kecha bitta akam kam yurgizyapsizlar deb aytgandek, o'shanga ko'proq yurgizib bering, bu aka. Shunday ko'proq, mana shu yoqda, mana shu keng joyda bitta aylantiravering. Ha. Yurgiziring, yurgiziravering. Mana oyoqlarini bitta ko'rsatib qo'ying, ana. Ha, yurgizing ana shularda. Mana. Ko'rishlaring mumkin. Hech qanday defekt yo'q molda. Erkatoy mollardan endi bu ham. O'zimiz firmamiz erkatoy mollaridan deydi. Turishini qarang. Ay, to'xtayashi juda fonga zo'r chiqdi. Qani ketdi, bog'lang. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarimiz 99 894 11 22. Yaxshi sigir qilib olaman degan, nima desa bo'ladi? Bitta ro'zg'orbob sigir so'raganlarga mana shuni tavsiya qilamiz. Dastlabkilarini vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. Qolgan joylarga telefon qilaverasizlar, aloqaga chiqamiz. Kelishamiz endi. Ha, shu betgacha kelish kelyapmiz, ana bu yana kelishamiz. Mana bittalarni ko'rsatib qo'ysam. Narx navosi bo'yicha endi narxi sementalchi bola kanali obunachilariga qimmat qo'ydingiz, bir ikki marta gap so'z gaplar bo'ldi. Qimmat qo'ymaymiz, mana xudo xohlasa buni 43 million qilib beramiz. 43 million. Yana yo'lida qilib kelishtirib beramiz. Savdosi bor. 43 millionga savdosi bor. Telefon qilaverasizlar. Nech pul so'rasalaring, bir telefon qilib bemalol so'raverasizlar. To'g'ri kelsa, kelishib qolsak, olib borgizib beramiz yoki o'zim olib ketaman desangiz, yana kelishaveramiz. Hammaga rahmat. Sementalchi bola kanalimni kuzatinglar, like bosinglar, obuna bo'linglar, podдержка qilinglar. Xudo xohlasa, kanalimiz rivojlanib ketsa, yanada yaxshiroq mollar qo'yamiz. Hali yil davomida yana mollarimiz bor. Ko'rsataveramiz. Поддержка larni kutaman, hammani.